dunyoda androloglarni ishi faqat prostatitni davolashdan iborat emas faqat prostatitni davolashdan iborat emas assalomu alaykum hurmatli kanalimizni muxlislari yana quyidagi qisqa savolga javob berib o'tishga harakat qilaman hop bir doktorimiz ananizmni foydali deyapti zarif aka lekin siz har doim bunga qarshi chiqqansiz doktorni aytishi bo'yicha prostatit bo'lmas emish va agarda buni foydasini aytsa doktorlarga ish kamayib ketar ekan ho'p endi to'g'ri aslida dunyodagi olimlar ham ikkala tarafda bo'linishgan desa ham bo'laveradi kimdir foydali kimdir foydasi zarar deyishadi lekin tajribadan kelib chiqqan holatda yoki bemorlarni shu murojaatlaridan kelib chiqqan holatda analizm qilganlar o'zini shaxsan boshidan o'tkazgan holatlarni hisobga oladigan bo'lsak odatda juda ko'p analizm bilan shug'ullangan bemorlar hammasi o'zini bu ishidan pushaymon yeydi va bir qator boshqa o'sha kelgusidagi jinsiy hayotni boshlagan paytidagi shikoyatlariga sababi bo'lganligini o'zlari ham tan olishadi bu e, ya'ni olimlarni qaysi fikrini tutishimizdan qat'iy nazar bu tajriba bilan kelib chiqqan holatda ikkinchisi yana bu e, savoldagi o'sha e, e, qaysidir shaxsi e, noma'lum shifokorimizni fikri bo'lsa ham prostatit e, bu e, dunyoda androloglarni ishi faqat prostatitni davolashdan iborat emas chunki bizda erta bo'shanishga erektiv disfunksiyaga deylik a'zospermiyalarga deylik varik lazzatlanmaslikka yakulyatsiya yo'qligi yakulyatsiyani kechikishlari kabi bir qator kasalliklarda prostatitni ahamiyati yo'q nima deydi bo'lib o'tgan bir yevropadagi mutaxassis bilan bo'lgan bir suhbatni sizlarga ham aytib beraman ikki ming sakkizinchi yil dekabrda germaniyadan shu delegatsiya kelganda o'tirganimizda bir hamkasbimiz shu nemis shifokoridan prostatit haqida nima yangilik borligini mandan shu ingliz tilida so'rab berishni so'ragan paytida man undi tarjima qilib so'rab berdim va haligi hamkasbimiz dunyoda prostatit kasalligini man borligini eshitmaganman deb o'sha qo'shtirnoq ichida aytdi ya'ni demoqchi bo'lgan narsasi prostatit haqida bosh qotirishga arziydigan kasallik emas degani va bugungi kunga kelib o'zimizni ikki ming beshinchi yildan beri urologiya bilan shug'ullanib turgan bir shifokor sifatida aytishim mumkinki surunkali prostatit bilan kelib shu tashxisni biz qo'ygan bo'lsak va tuzalmay qolgan xudoga shukur bemorimiz yo'q va analizlari toza bo'lmagan bemorlarimiz deyarli yo'q bundan bemalol aytishimiz mumkinki ananizm e, sababli prostatit qilmasa kelib chiqadi degan fikrlar asossiz